assalomu alaykum hurmatli alobat akademiyasining kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda arab tilida kelajak kasbni aytishni o'rganamiz masalan siz o'qituvchi bo'lmoqchisiz va buni yigit kishi aytsa siz quyidagicha arabcha jumlani keltirib o'tishingiz kerak diqqat qilamiz saakunu mudarrisan insha Alloh. men alloh nasib qilsa o'qituvchi bo'laman agar shuni qiz bola aytsa yoki ayol kishi aytsa quyidagicha aytishi mumkin saakunu mudarrisatan yana bir marta takrorlaymiz saakunu mudarrisatan inshaalloh men alloh nasib qilsa o'qituvchi bo'laman yigit kishi aytsa saakunu mudarrisan ayol kishi aytsa sa akunu mudarrisatan ana endi boshqa bir kasblarni ham qo'ysak masalan talaba bo'lsa saakunu taliban deb yigit kishi aytadi ayol kishi esa saakunu talibatan deya javob berishi kerak endi esa quyidagi kasb nomlari sizga beriladi mana shu tariqa o'zingiz ham bir mashq qilib ko'ring e'tiboringiz uchun rahmat